Men juda charchaganman. Nima gap, bolalar? Bu qanday bo'ldi? Hammasi yaxshi bo'ldimi? Ajoyib. Konsertdagi chiqishlar hammasi muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu meni qaytib kelganimdan keyingi birinchi ishim. Sizlar bilan juda ham faxrlanaman, bolalar. Haqiqatdan ham ARMYning qarsaklaringiz shu darajada baland ediki, sizga bir hikoya aytib berish uchun biz mashqlar qilamiz. Biz tovushlarni va hamma narsani o'rnatdik. Ammo men On the Street chiqishini boshladim. Sahnada bo'lmaganimga ancha bo'lgan edi. Sizning qo'llab-quvvatlagan qichqiriqlaringiz ovozi mikrofongacha eshitildi va men qulog'imdagi tovushlarni eshitolmadim. Men juda ham hayron bo'ldim, bolalar. Men rostdan ham juda ham hayron bo'ldim. Siz eng zo'risiz. Men juda ham dovdirab qoldim. Lekin jonli kuylashni davom ettirishim kerak edi. Keyin esa hislarimni ishga solib kuyladim. Men chiptalarni sotib ola olmadim. Ovqatlandingizmi? Yo'q, men ochman, och. Men juda ham jahldorman, chunki ochman, och. Salom Hobby, salom ARMY. Haqiqatdan ham, lekin baribir sizning baland ovozingiz va qarsaklaringiz qulog'imga juda aniq keldi va men o'zimda kapalaklarni his qildim. Xuddi shunday. Men bu tuyg'uni qanday ifodalash kerak ekanligini bilmayman. Louis Vuitton sumka va yana ko'p narsalar menga. Kimdir birdaniga LV Bag'ni tilga oldi. Le Gala haqida gapirishni davom ettirish uchun sizning xushchaqchaqligingiz va qarsaklaringiz meni hayratda qoldirdi va sizning qichqirishingiz mikrofongacha eshitildi. Men sizni ovozingizni juda aniq eshitdim. Bu qandayligini bilasizmi? Men instrumentlarni tinglay olmadim, eshita olmadim. Men juda hayron bo'ldim, albatta. Men deyarli katta muammoga duch keldim. Lekin men hissiyotlarimga ishonib, jonli kuylashni davom ettirdim. Jonli qo'shiq aytmaganimga ancha bo'ldi. Men juda ham asabiy edim va bir oz qo'rqdim. O'ylaymanki, men ko'rsatuvni juda yaxshi yakunladim. Mic drop paytida nima qiziqarli edi, nima kulgili edi? Mic drop. Undan keyin men allaqachon bo'shashgan edim. Shuning uchun men yana bir necha qo'shiq aytmoqchi edim. Men albatta bu umidsizlikni konsertda yo'q qilaman. Konsert. Kuta olmayman. Va sizlar bilan baham ko'rish uchun yana bir hikoya. Bu LV tufli. Bu haqiqatdan ham vau. Haqiqatdan ham juda ham og'ir. Bular juda ham og'ir. Bu tuflilar chindan ham juda ham ajoyib ko'rinadi. Bular juda ham yaxshi tuflilar. Bu oyoq kiyimlari uchun asosiy element. O'ylaymanki, bular bilan mashg'ulotlar o'tkazish mumkin. Nimani nazarda tutayotganligimni tushungandirsiz. Shunday qilib men, oha. Lekin bu tuflida nimadir bor. Bilasizmi, siz o'zingizda nimadir qimmatbaho, ajoyib narsa kiyganingizda o'zingizda ishonchni his qilasiz. Va bu shunday bo'lgan edi. Yana bir qiziqarli narsani ochilishi edi. Ochilish. Sizlar judayam yaxshi bilasizlarki, bunday ochilishlar meni yanada ko'proq asabiylashtiradi. Hobby LVBackni chiqar, iltimos. Mayli, keyinroq LVBack haqida gapiraman. Va shuning uchun men o'ylaganimdan ham ko'proq asabiylashdim, ovozimni qizdirganimda ham. Va bugun juda ham ko'p odamlar kelishdi. Qarsaklar juda ham baland edi. Sahna ortida esa men o'ylaganimdan ham ko'ra ko'proq asabiy edim. Yaxshi ish. Rahmat. Qandaydir mashq qildingizmi? Men harbiy xizmatda ko'p mashq qilar edim. Men nazarda tutayotgan narsa orqasi. Bu nima? Ochilish konsertidan beri ko'proq asabiylashdim. Bilasizmi, men bu ochilish haqida maxsus so'rov oldim. Qizig'i shundaki, shouni ochish muhim qismdir. Aytmoqchimanki, men shunday deb o'ylayman. Siz qanday fikrdasiz bilmayman. Mendan shunday qilishim kerak ekanligini so'rashganidan juda ham xursand bo'ldim. Sharafli ochilish shousi. Bu menga qo'limdan kelganini qilish istagini berdi. Shuning uchun ham asabiylashish shubhasizdir. Bir necha jihatdan birinchi xonim menga katta yordam berdi. Menimcha, bu juda mazmunli edi. Ular hattoki mashg'ulotlarni ham tomosha qilishdi. Boshqa hikoyalarim bormi? Bugun qanday qo'shiqlarni ijro etdim? On the Street, More va Mic Drop. Bugungi chiqishlar mana shunday edi. Buni ayta olamanmi? Bugungi chiqishlar, men sizga shunchaki aytaman. Bular konsert uchun spoiler bo'lishi mumkin. To'rt spoileri. To'g'ri. Sizga aytadigan yana boshqa narsalar bormi? Juda ham ko'p san'atkorlar ham chiqishdi. Shuning uchun men ular bilan salomlashdim. Men G-Dragon va Taeyeon bilan ham salomlashdim. Men ularni xursandchilik bilan kutib oldim. Va bugun aktyor Li Jung-jae ham keldi. Men u bilan uchrashdim. Men uchun ikkinchi Sivan ham keldi. U keldi. Men sportchi Li Kan-in bilan ham tanishganman. Men unga salom berdim. Bilasizmi, bu juda ham maftunkor. Mening qaytishim demoqchiman. Bilasizmi, xuddi uzoq tanaffusdan keyin mashhurlar bilan uchrashish. O'zimni juda ham noqulay his qildim. Bu juda maftunkor edi lekin. Va Katy Perry shouni yakunladi. Fireworkni tinglamaganimga ancha bo'lgan edi. Men juda ham hayajonlandim. Men yoshligimda uni qo'shiqlarini tinglab katta bo'lganman. Bundan tashqari bugun J Balvin bilan uchrashish juda yaxshi bo'ldi. Keyingi qo'shig'ingiz uchun spoiler. Parijda hozir soat kechqurungi 2. Allaqachon juda ham kech bo'ldi va armiya muxlislarimiz uchun ham borib shirin tushlar ko'rish kerak. Bizga shirin kecha kerak. Orqaga qarang. Hech narsa mavjud emas. Men Louis Vuitton shousiga, LV shousiga ham bordim. Tayyorlanish vaqtida o'zimni juda ham yaxshi his qildim. Bilasizmi, men o'zim xohlagan ko'rinishga mos kelishga muvaffaq bo'ldim. Hatto bu gala libosi bilan ham LV men uchun juda ajoyib edi. Men uni yaxshi, toza kiyishga muvaffaq bo'ldim. Bundan tashqari men Don va Pharrell bilan ishlashga muvaffaq bo'ldim. I'll be back, big swag on me. Ooh, it's feeling like it's one of those nights. Everything feeling right. Yeah. You can feel it right. Girl, you can feel it right. You can feel it right. Strong from the lights, flash in the eyes. She's a single friend of mine. Yeah, make the girls cry. Bu loyiha juda ham mazmunli edi. Bu qiziqarli edi. Men Parijga oxirgi marta kelganimga 2 yil bo'ldi. Ko'p jihatdan juda jozibali. Bu yer menga boshqacha ta'sir qiladi. Bilasizmi, men endi bundan-da qiziqarli jadvallarni boshlayman. Men sizlarga o'zimni turli tomonlarimni ko'rsataman. Parijdagi ushbu tadbirlar tugagach, yanvar tugaydi va biz fevralga o'tamiz. Fevral oyida konsertga tayyorgarlik ko'raman. Men sizlar uchun ajoyib konsertlar beraman. Bu juda ham qiziqarli bo'ladi. Haqiqatdan ham konsert. Bularning hammasini men bir o'zim qila olamanmi deb o'yladim. Bunga uzoq tayyorlandim. Men qo'limdan kelganini qilsam, hamma narsa mumkinligini tushundim. Bu keyinroq sodir bo'ladi deb o'yladim, lekin bu juda ham tez orada keldi. Bir oy qoldi. Bu juda ham maftunkor. Hozir soat nechi? Soat 2. Men uzoq va jonli efir qilmayman. Hamma charchagan bo'lsa kerak. Yana bitta katta jonli efir ko'rsataman. Bugun kelgan muxlislarimiz, kelganingiz uchun rahmat Army. Sizni yaxshi ko'raman. Men sizdan juda minnatdorman. Va men juda ham xursand bo'ldim. Sizlar tufayli men bugun chiqish qila oldim. Army tufayli yaxshi tugatdim. Rahmat. Men sizni sevaman. Hamma binafsha rang yuraklarini berib, jonli efirni tugatamizmi? Binafsha yurak. Binafsha yurak. Siz bizning barcha sevgimizga loyiqsiz. Men sizni sevaman. Ehtiyot bo'ling va yaxshi dam oling. Siz ham bolalar. Sizni sevaman. Sizlarni sevaman bolalar. Xayrli tun. Xayr.